Assalomu alaykum aziz bolajonlar. Bugun sizlar bilan yana bir qiziqarli o'yin o'ynaymiz. Demak, buning uchun bizlarga bitta list, bitta fayl hamda turli rangdagi flomasterlar kerak bo'ladi. Bu yerda mana ko'rib turganingizdek, 5 xil rangdagi flomasterlardan foydalanib nuqtalar qo'yib chiqilgan. Mana e'tibor bersangiz, qizil rangimizni 3 burchak qilib o'rab olishimiz kerak. Binafsha rangimizni 4 burchak, jigar rangimizni aylana, yashil rangimizni X hamda ko'k rangimizni rombik qilishimiz kerak. Mana bolajonimiz ham boshladi. Yomon emas, juda ham yaxshi desak ham bo'ladi birinchi marta uchun. Buni qayta-qayta takrorlab, qo'lingizni mashq qildirishingiz mumkin. Shu bilan birga, demak, geometrik shakllarni chizishga ham ancha o'rganasiz degan umiddaman. Mana bolajonimiz, demak, chizyapti. Ozgina yordam berib yuboraman. Mana yomon emas, mana yashil rangimiz qanday bo'lish kerak edi? X shaklida juda ham yaxshi. Mana 2 xcha qo'ydi bolajonimiz, juda ham yaxshi. Bolajonlar, bilasizlar, ushbu listimiz fayl ichiga solinganligi uchun uni bemalol oddiygina vlajniy salfetka bilan o'chirib, yana bosh xatdan har bitta rangga boshqa xil shakllar berib, uni o'chirib, yana qayta-qayta qo'lingizni mashq qildirishingiz mumkin. Shu bilan birga miyangizni ham ancha chiniqtirishingiz mumkin. Bolajonlar, sizlarga bugungi o'yinimiz yoqdi degan umiddaman. Uni o'zlaringiz, do'stlaringiz bilan ham o'ynashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.